Bo'ldi, qizim, nima bo'ldi, tinchlikmi? Bo'pti, qizim, kalitingni bergin, mashinani chekkaga olib qo'yay. Kalitingni berib turgin. Ichida qaynopamni tovarlari bor. Birortasi yo'qolsa, boshim baloga qoladi mani. Oyi, tegmay turing. Yo'q, qizim, narsalarga tegmayman. Mashina o'rtada turib qolibdi, boshqa mashinalar o'tolmayapti, o'shanga olib qo'ymoqchi edim chekkaga. Dada, sizga qaynopamni narsalari bor deyapman, tushunmayapsizmi? Ha? Tushunmadim, qizim, nimaga buncha siqilyapsan? Nima bo'lyapti o'zi senga, gapirsangchi? Kerak bo'lsa, aylanib o'tishsin, kalitini bermayman, kalitini bermayman. Jon qizim, senga nima bo'lyapti, nimaga buncha asabiysan, gapirsangchi, tinchlikmi? Jonimga tekkancha savol, ha? Nimaga hamma mendan so'raveradi, ha? Mon, yaxshimon, tushunyapsizmi? Mashinamga tegmang mani. Tegmanglar deyapman-ku mani mashinamga. Tegmanglar, mani mashinamga tegmanglar. Voy bolam, hech narsa bo'lgani yo'q, vahima qiladigan. Bo'pti, menga qara, choy ichib olasanmi? O'zingga kelib olasan. Qizim, qizim, to'xta, ey.